Dardli inson. Har kimni ko'rdimki, dardlari ulkan. Ba'zisin bag'ir qon, yuzlari kulgan. Bir navqiron vujud, uxlamagan ruh, ammo qayg'u chekib yuragi o'lgan. Goh qalbin kemirib yesada qayg'u, baxtlidek ko'rinar yuzida kulgu. Telba bo'lganmi deb qilmay nadomat, dardini shu bilan berkitadi u. Xoh ayol bo'lsin, xoh erkak kishi, qalbini tinglab ko'r mungli xohishi, birovga bilinmas aqalli jindek, o'tindek chirsillab o'tda yonishi. Ko'rar tashvishlari bo'lmasa-da oz, yurish turishlari mag'rurlarga xos, goh iroda metin chap ko'ksi uzra, faryod ko'pirsa-da chiqmaydi ovoz. Deydiyodan naf yo'q, nolish ham xato, shu sabab bemalol yig'ilolmas hatto. Haq roziligin deb qilgin sabrni, yaratganning o'zi qilgandir ato. Kim shunday deysizmi? Hammamiz shunday. Yuzimizda quyosh.